Ko'pchilik Damas'ga pishalka qo'yish uchun mana bunaqa stoykaga bunaqa podiumini so'rayotibdi. Ko'rsanglar bo'ladi mana. Hozir uni ko'rsatib beramiz. Biz bunaqa Gerz pishalkadan foydalanyapmiz. Mana pishalkaning hamma narsasi. Mana pishalkani o'zi ko'pchilik mana bu narsa bilan qo'yish kerak deyapti. Bu narsa bilan tushmaydi bu. Bu boshqa mashinaga mo'ljallangan. Pishalkani o'zi olinadi. Ko'rsatib beraman. Shundoq qo'ysanglar mana pishalka tushadi mana. Mana stoykaga. Buni qora rangi bo'ladi, keyin mana shunaqa stannoy rangi bo'ladi. Ya'ni mashinaning rangiga qarab buni qo'ysanglar bo'ladi. Pishalka masalasida xohlagan pishalkani shu razmerda pishalkani qo'ysanglar bo'ladi. Masalan, Alpine yoki masalan Kenwood, Pioneer xohlagan pishalkalar. Razmeri shu bo'lishi kerak. Xo'p, bu podiumimizning, ya'ni Damas'ga qo'yiladigan pishalka qo'yiladigan podiumimizning narxi 105 ming so'm turadi. Bunaqa qimmat narsa emas. Shunda olib qo'yasizlar, pishalka qo'yasizlar. Звучание, ya'ni Damas'da более aktivniroq, yaxshiroq qilib beradi. Xo'p, kimga shunaqa, ya'ni original, sifatli narsalar kerak bo'lsa, manzil Sergeli Mashina bozor 5-2 blok 15-do'konda yoki O'zbekiston bo'ylab qayerda bo'lishinglardan qat'iy nazar yetkazib berish xizmatlari bor bizada. Pastki nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bu narsalarni bemalol 12 ta viloyatga ham yetkazib beramiz. Sog' bo'linglar.